وبعد أن ألقى عدة محاضرات في الموضوع وصل إلى هذه النقطة، قام أحد الحاضرين من أذكيائهم قال: يا فلان، على هذا أنت يجب أن تعود أدراجك إلى بلادك وأن تأتي بعدد التواتر، لأنك تنقل حكما في الشرع يتعلق بالعقيدة، وتقول أن العقيدة لا تثبت بخبر الأحد، فقولك هو عقيدة، فنحن إذا أخذنا بقولك يجب أن تعود أدراجك إلى بلدك وتأتي بعدد التواتر. هذا حقيقة إلزام لهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bujoyda Sheyx Alboniy Yapon mamlakatiga borgan Hizbut Tahrir da'vatchisini qilgan, ya'ni omma oldida bir keng majlisda qilgan mavizasida bo'lgan holati haqida xabar berib aytdilarki, bu Hizbut Tahrir a'zosi u yerga borib ohad xabar bilan aqida sobit bo'lmaydi, isbot qilinmaydi, ohad xabar bilan aqida olinmaydi degan mavzuni ko'tarib maviza qilganida, u yerdagi zalda o'tirgan zakilardan biri turib: san bizaga aytishingcha, demak bir kishi olib kelsa aqida olinmaydi deyapsan, ammo san hozir o'zing bizlarga ma'ruza qilsan, ma'ruza qilganda albatta aqida masalalarini gapiryapsan, demak sani aytishing bo'yicha biz sani gapingni qabul qilmasligimiz kerak, san o'zing yurtingga qaytib borib mutavotir darajada bo'lib kelishing kerak, ya'ni ko'pchilik bo'lib kelishing kerak, o'sha holdagina biz sandan gaplarni olamiz, degan gapni gapirgan ekan. Sheyx Alboniy aytadilarki, bu haqiqatda ularni xatoligini ko'rsatadigan bir dalil deydilar. Bu gapni xatoligini ko'rsatuvchi bir haqiqat deydilar. Va nahnu na'lam anna nabiyya sallallohu alayhi wa sallam kana qad arsala du'atan ila kathir min bilad yad'una ila al-islam وبخاصة بلاد اليمن التي هي حدود مع بلاد الحجاز، أرسل إليها أبا موسى الأشعري ومعاذ بن جبل وعلي بن أبي طالب إلى آخره، هؤلاء أفراد. ماذا كانوا يعلمون الناس؟ الفروع في تعبيرهم، أم كما جاء النص الصحيح في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم والحديث من حديث أنس لما أرسل معاذا إلى اليمن قال: ليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. الله أكبر، الأصل الأول أرسل به شخصا واحدا فقط. رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله كوب مملكتلرجة دعوتشلرن يبرجلله، xosatan Yaman mamlakatiga, bu Yaman mamlakati Hijoz bilan qo'shni bo'lgan mamlakat, ana shu mamlakatga da'vatchilarni yuborganlar, masalan Abu Musa al-Ash'ari, Ali ibn Abu Talib larni yuborganlarida nimani ular u yoqqa borib ta'lim berishdi? Bularni ta'biridagi bularni ta'biridagi far'iy masalalarnimi yo aqidanimi? Balki sahih muslimda kelgan hadisda, Anasdan bo'lgan rivoyatda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Yamanga yuborayotgan da'vatchilarga aytdilarki, birinchi bo'lib ularni chaqiradigan narsalar la ilaha illalloh bo'lsin, ya'ni la ilaha illalloh degan guvohlikka chaqiringlar dedilar. Allah akbar deyilir bu kişi. Allah akbar asıllarının aslı bugün, yani akidenin aslı bugün la ilahe illallah'ını yetkazışlık için
bir kishini yuborvottilar degan gapni aytdilar. هل قامت الحجة على أهل اليمن بخبر الواحد وفي العقيدة؟ مع الأسف الشديد لجهل هؤلاء بالشريعة، وهذا ما نراه انتشرت الآن هذه الآن، يقولون العلم نقل بواسطة الفرد هذا وهو معاذ، لكن الحجة لم تقم. Biz aytamizki, ana shu o'rinda, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yuborgan elchilari bilan Yaman ahliga hujjat qoyim qilindimi yoki yo'qmi deymiz. Hujjat qoyim qilindimi yo'qmi? Masalan, Muaz ibn Jabal borib ularga shu gapni gapirsa, bu bilan ularga hujjat qoyim qilindimi yo'qmi? Hozirgi kundagilarni gaplari qiziq deydilar. Qo'shnaqangi aqidani bo'lgan, ya'ni xabar ohatni olmaymiz deganlar. Ularga din yetkazildi, ya'ni din naql qilindi deb aytamiz, lekin hujjat qoyim bo'ldi deb aytmaymiz deyishadi. Din yetkazildi, naql qilindi, lekin hujjat qoyim bo'ldi deb aytmaymiz deyishadi. Qolchadan vaylakum. Rasulullah yuqimu يرسل شخصا ليدعو الإسلام والحجة لا تقوم به، إذن ما فائدة هذا الإرسال؟ الشاهد أن هؤلاء حينما يقولون عقليا لماذا أو كيف يجوز الأخذ في أحاديث الصفات بخبر الآحاد؟ من أولارك يتمنكي وايس لارن أخوالي لارك Rasululloh tezot sallallohu alayhi vasallam bir kishini yuborvottilar, un bilan ularga hujjatni qoyim qilyaptilar-yu, hujjat qoyim bo'lmaydimi? Rasululloh tezot bir kishini yuborib ularga dinni ta'lim beryaptilar-yu, shu kishi orqali hujjat qoyim bo'lmaydimi? Rasululloh ha, yana bir oddiy bir odam emas. Ahvolilarga voy sizlarni shunaqa degan deb aytayaptilar. Va mana shu sifat, ism sifatlarda xabar ohatni olmaydiganlar haqida so'zni davom ettiryaptilar. Nahnu javobuna nattabi izan ma fayda etadil filsaf. Fashahid أن هؤلاء حينما يقولون عقليا لماذا أو كيف يجوز الأخذ في أحاديث الصفات بخبر الآحاد، نحن جوابنا نتبع الشرع بدون فلسفة. أنا شو اتقطب وغان كمسالر ايتسالر كي قندق قلب qanday qilib mumkin bir kishi Allohning sifatlari haqida xabar olib kelsa uni qabul qilishligimiz, bir kishidan qanaqa qilib mumkin degan gaplarni gapirsalar, bunaqangi aqliy gaplarni, biz ularga javobimiz shu bo'ladiki, biz shariatga ergashamiz, lekin falsafa qilmaymiz, falsafa bilan ergashmaymiz. Shariatga, ya'ni shariatni olib keluvchiga va shariatga falsafasiz ergashamiz deb aytamiz. Bidun idkhal al-aql fi ma la yastati' al-khawd fihi wa nahnu nusil da'iman aql al-insan ka sa'ir hawasihi wa huwa yanzur wa yasma lakin ala hudud mu'ayyana wa aqluhu aydan lahu hudud فهو إذن يجب أن يقف عند حدود الشرع وتلك حدود الله فلا تعتدوها. Biz aytamiz ki, biz shariatga falsafasiz ergashamiz va aqlni o'zini maydoni bo'lmagan joyga kirgizmaymiz. Aqlni o'z maydoni bo'lmagan joyga kirgizmaymiz.
insonning aqli xuddi boshqa a'zolari kabi chegarasi bordir. Insonning aqlini chegarasi bor. Inson ko'radi, inson eshitadi, lekin bu eshitishini, ko'rishini chegarasi bor. Xuddi shuningdek insonning aqlini ham chegarasi bor. Ana shu chegaradan uyoqqa o'tmaslik kerak. Chegarada to'xtash kerak deb turib shu joyda oyat aytdilar. Tilka hududullohi fala ta'taduha, bu Allohning chegarasidir, undan o'tmanglar degan oyatni o'qidilar. Va idza kana Alloh azza va jall arsala rasulahu bil huda va dinil haqq li yuzhira ala ad-din kulli va ad-din yashmal al-aqaid va yashmal al-ahkam va lam yufarriq fi ayyi nass وفي أي وسيلة دعا الناس بها إلى دخوله في الإسلام ما فرق أبدا بين الأصول والفروع بحد تعبيرهم وإن كانت هذه التقسيمات لها يعني وجاهتها فيما يتعلق بحكم الآخذ بها والتارك لها. Alloh taolo o'z payg'ambarini haq din bilan, hidoyat bilan yubordi. Boshqa dinlar ustidan zohir qilishlik uchun. Oyat bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shu dinni aqida bo'ladimi, far'iy masala bo'ladimi, shuni ashoblarga yetkazdilar. Lekin buni ajratmadilar. Ma'nosi aqida masalasi. Ma'nosi far'iy masala demasdan u kishini yetkizgan narsalari din bo'ladi. Hatto yetkizish uslubi, vasilalari, qanday harakat qilishliklari bu ham din bo'ladi. Dinda biron bir narsani Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ajratmadilar. Bunisi far'iy masala, bunisi aqida masalalari degan o'rinda. أما من حيث أن الحجة تقوم بخبر واحد في الإسلام كله سواء كان أصلا أو فرعا فالإسلام لم يفرق والدليل العملي الذي قام به سلفنا الصالح والفتوحات الإسلامية التي انتشر الإسلام بأفراد من الدعاة من التجار مش أفراد من الدعاة العلماء كما كان الرسول عليه السلام يرسل كما فعل من القراء السبعين الذين أرسلهم للدعوة. هذا جوابنا عن تلك الفلسفة العقلية، ويجب أن نلفت نظرهم إلى هذه الحقيقة أن للعقل حدودا. دليل العمل الذي قام به سلفنا الصالح والفتوح إلى دخوله في الإسلام ما فرق أبدا بين الأصول والفروع بحد تعبيرهم وإن كانت هذه التقسيمات لها يعني وجاهتها فيما يتعلق بحكم الآخذ بها والتارك لها. أما من حيث أن الحجة تقوم بخبر واحد في الإسلام كله سواء كان أصلا أو فرعا فالإسلام لم يفرق والدليل العملي الذي قام به سلفنا الصالح والفتوحات الإسلامية التي انتشر الإسلام بأفراد من الدعاة من التجار مش أفراد من الدعاة العلماء كما كان الرسول عليه السلام يرسل كما فعل من القراء السبعين الذين أرسلهم للدعوة. هذا جوابنا عن تلك الفلسفة العقلية. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dinni yetkazotgan paytlarida bu far'iy masala, bu aqidaviy masala deb ajratmadilar, balkin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ajratgan narsalari qismlarga bo'lganlari, buni olgan odamning hukmi qanday bo'ladi, olmaganning hukmi qanday bo'ladi, har bir masalada o'sha narsalarni ajratdilar. Lekin bizni salaflardan bo'lgan da'vatchilarimiz bularni birontalari demak dinni far'iy aqidaviy masalalarga ajratib, bunisi e'tiborli, bunisi e'tiborsiz ma'noda ajratishmagan.
dinimizda bo'lgan futuhotlar islomni yoyilishligi, fath bo'lishligi davlatlarni gohida ko'pchilik bilan bo'lsa, gohida yolg'iz-yolg'iz kishilar bilan ham bo'lgan dinni yoyilishligi, olimlar u yoqda tursin, oddiy tijoratchilardan ham odamlar ta'sirlanib islomga kirib ketgan holatlar bo'lgan. Gohida demak ko'pchilik bilan yoyiladi, gohida dona-dona odamlar alohida-alohida yashadi. Masalan, payg'ambar alayhissalotu vassalam dinni o'rgatishlik uchun 70 ta qorini yuborganliklarini eslaylik. Gohida demak Yamanga bir kishi bir kishini yubordilar. Unaqa ham demak dinni yoyishlikda farq yo'q ekan. Bir kishimi yoki 70 kishimi yoki undan ham ko'proq, undan kamroq, demak bu uncha e'tiborli narsa emas ekan. Bu bizni boyigilarning falsafasiga bo'ladigan javobimiz deydilar. Ayyuhal manzur fi nazarihim ila hadhihi al-haqiqa anna lil-aql hududan لا يجوز أن يتعداها في واقع الإنسان فضلا عن واقع شريعة الإسلام. طيب شيخنا في ما ولارنا بز شو بر حقيقة كبر نظر تشاش لارجة شقرار ديك بو إنساننا واقعي لغي بو حقيقة دب شيخ إتوتلا يعني من شو حقيقة تن إنسان اندن chetga o'tolmagan bir haqiqatga bir nazar solsin deydilar. Alat al-bid'a va kalam al-imam al-Shatibi fi Tayyib shaykhna fi mas'alat al-bid'a va kalam al-imam al-Shatibi fi quyudha va al-ihtirazat bi hadhihi al-quyud an ghayriha. Fi huna kalima dhakaraha shaykh al-Islam ibn Taymiyyah fi al-Fatawa al-juz' al-30 safha al-80. فهمت منها فهما أقرأ عليكم أولا وأكتب يعني أذكر لكم ما ظهر لي وتوضحين لي الصواب بارك الله فيكم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ولهذا كان بعض العلماء يقول إجماعهم حجة قاطعة واختلافهم رحمة واسعة. وكان عمر بن عبد العزيز يقول ما يسرني أن أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام لم يختلفوا لأنهم إذا اجتمعوا على قول فخالفهم رجل كان ضالا، وإذا اختلفوا فأخذ رجل بقول هذا ورجل بقول هذا كان في الأمر سعة. وكذلك قال غير مالك من الأئمة ليس للفقيه أن يحمل الناس على مذهبه. كلمة عمر بن عبد العزيز على افتراض يعني نسبتها إليه أو نسبتها إليه، ظهر لي أنه لا يحكم على فعل من الأفعال بأنه بدعة أو على فاعله بأنه مبتدع إذا كانت المسألة خلافية بين الصحابة. فإذا اختلفوا فيها وإن كان القول مرجوحا وأخذ بهذا القول المرجوح فإنها لا تسمى بدعة لهذا القول أو لمن يقول لو بدعت هذا لزمك تبديع الذي قال بهذا من قبل. هل هذا كلام صحيح يا شيخنا؟ أولا هذا الخلاف المذكور في هذه الآثار أو في بعضها هو نفس الخلاف المذكور في الآية الكريمة فخالفهم رجل كان ضالا، حيث أن الحجة تقوم بخبر واحد سلفنا الصالح والفتوحات الإسلامية التي انتشرت حدودا لا يجوز أن يتعداها في واقع الإنسان فضلا عن واقع شريعة الإسلام. طيب شيخنا في مسألة البدعة وكلام الإمام الشاطبي في قيودها والاحترازات بهذه القيود عن غيرها، في هنا كلمة ذكرها شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى الجزء 30 صفحة 80. Xo'p, shayximiz deydilar, endi boshqa savolga o'tamiz. Imom Shatibiyni bid'at haqidagi so'zlari, uni qayd qilib qo'yganliklari haqidagi so'zlariga o'tamiz. Shayxul Islom Ibn Taymiya o'zlarini fatavolarini, majmul fatavo kitoblarini 30-chi mujallada 80-chi sahifasida quyidagi so'zlarni aytadilar.
فهمت منها فهما أقرأ عليكم أولا وأكتب يعني أذكر لكم ما ظهر لي وتوضحين لي الصواب بارك الله فيكم. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولهذا كان بعض العلماء يقول إجماعهم حجة قاطعة واختلافهم رحمة واسعة. وكان عمر بن عبد العزيز يقول: ما يسرني أن أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام لم يختلفوا، لأنهم إذا اجتمعوا على قول فخالفهم رجل كان ضالا، وإذا اختلفوا فأخذ رجل بقول هذا ورجل بقول هذا كان في الأمر سعة. وكذلك قال غير مالك من الأئمة: ليس للفقيه أن يحمل الناس على مذهبه. كلمة عمر بن عبد العزيز على افتراض يعني نسبتها إليه أو صحة نسبتها إليه، ظهر لي أنه لا يحكم على فعل من الأفعال بأنه بدعة أو على فاعله بأنه مبتدع إذا كانت المسألة خلافية بين الصحابة. خب شيخ الإسلام aytgan so'zlarni avvalo sizga o'qiyman shayx va menga bu so'zlardan nima tushuncha paydo bo'lganligini aytaman va agarda tushuncham to'g'rimi noto'g'riligimi aytib bo'lganimdan keyin menga buni siz kengroq sharhlab berasiz dedilar. Shayx al-Islom aytgan ekanlarki, shuning uchun ham o'sha 80-chi sahifada shuning uchun ham ulamolar aytishadiki, ba'zi ulamolarning ijmolari qat'iy hujjatdir, ixtiloflari esa kenglikdir. Umar ibn Abdulaziz aytardiki, sahobalarning ixtiloflari kenglikdir. Chunki agarda ular bir narsaga ijmo qilsa va biron kimsa u ijmoga xilof chiqadigan bo'lsa, u odam adashgan bo'ladi. Bordi ular biron narsada ixtilof qilsa va bir kishi u sahobiyning so'zini, boshqasi esa bu sahobiyning so'zini olsa, bu ishdagi kenglik bo'ladi deb aytgan ekanlar Umar ibn Abdulaziz. Bu so'zlardan men shuni tushunamanki dedi bu so'rayotgan odam. Demak, ulamolar ixtiloflashgan masalada, ixtilofli masalada qarama-qarshi tomonni bid'atchiga chiqarib bo'lmaydi. Garchi u qarama-qarshi tomonning so'zi marjuh bo'lsa ham, ya'ni to'g'riligidan ko'ra noto'g'riligi kuchliroq bo'lsa. Lekin u biron bir olimni so'zini, biron bir sahobiyni so'zini ushlagan bo'lsa, shu narsani to'g'ri tushundimmi yo'qmi deb so'rayaptilar. Demak, Umar ibn Abdulazizni bu so'zidan, Ibn Taymiyani bu so'zidan shu narsa tushuniladimiki, agar ixtilofli narsa bo'lsa, bu masalada biron bir kimsani bid'at qilyapti degan gapni gapirib bo'lmasa kerak deb. فإذا اختلفوا فيها وإن كان القول مرجوحا وأخذ بهذا القول المرجوح فإنها لا تسمى بدعة لهذا القول أو لمن يقول لو بدعت هذا لزمك تبديع الذي قال بهذا من قبل. هل هذا كلام صحيح يا شيخنا؟ دمك مسألة ذا اختلاف قلنا ديان بسا او باش قصاص او باش قصاص نئتسا bir-birini bidatchiga chiqarib bo'lmaydi, chunki bu so'zni bu aytayotgani yo'q, bundan oldingi odam aytgan bu so'zni. Buni bidatchiga chiqarishlik bilan undan oldingi odamni ham bidatchiga chiqarilgan bo'ladi. Mana tushuncham, bu narsadan olgan tushuncham to'g'rimi shayx deb so'rayaptilar. Avvalan هل الخلاف المذكور في هذه الآثار أو في بعضها هو نفس الخلاف المذكور في الآية الكريمة: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إلى آخر الآية؟ أعتقد أن الجواب واضح لدى الحاضرين جميعا بأنه لا. Xo'p, avvalo mana javobim dedilar. Mana shu asarlarda zikr qilingan ixtilof,
mana shu asarlarda yoki ba'zilarda zikr qilingan ixtilof, ixtilof so'zi. Aytinglarchi, mana shu ixtilof bilan Alloh oyatda aytgan ixtilof bir narsami? Ya'ni Alloh oyatda aytdiki, agar biror narsalar talashib tortishib qolsanglar, uni Alloh va Rasuliga qaytaringlar va hokazo oyatni oxirigacha. Mana shu oyatda aytilgan ixtilof bilan hozirgi asarlarda zikri kelgan ixtilof birmi yoki boshqa narsami degan savolni beriladigan bo'lsa, shu yerda hozir bo'lganlarning hammasi bir ovozdan bir emas bu ixtiloflar. U ixtilof boshqa, bu ixtilof boshqa degan javobni olamiz. وبيان هذا الخلاف المذكور في هذه الآثار هو خلاف ليس هناك نص مع أحد المختلفين. هذا الخلاف المذكور هنا يعني خلاف الرأي والاجتهاد، لا يعارض رأي من هذه الآراء نصا في كتاب الله أو في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Balki bu yerda zikri kelgan ixtilof, bu asardagi zikri kelgan ixtilofdan nazarda tutilgan narsa, biron bir oyat va biron bir hadis kelmagan masalalardir. Ya'ni ray va ijtihodga taalluqli bo'lgan masaladir. Ikki tomon ijtihod qiladi yoki ikki tomon rayni aytadi, o'zini rayini, o'zini fikrini aytadi shu masalada. Lekin bu ray, bu ijtihod na oyatga, na hadisga teskari kelmaydi. Ana shu o'rindagi ixtilof bu yerda nazarda tutilyapti, deyiladi. Hala avvalan va saniyan, idza kana al-imamu الذي قال برأي خالف نصا لا يجوز الأخذ به، والحالة هذه واعتبار رحمة لأنه خالف نصا. أما إذا لم يكن هناك خص نص فلا شك أن المسلم والحالة هذه له هذه الساعة، وله أن يأخذ بأي قول شاء من هذه الأقوال. لكن نحن لنا شروط ذكرناها في بعض المناسبات لسد باب اتباع الهوى، أن لا يأخذ من هذه الأقوال ما كان أشفى لنفسه، وإنما يأخذ من هذه الأقوال ما تطمئن إليه نفسه وينشرح له صدره. Boyiga majmul fatavoni o'qiyotganlarida yana bir joyi ishdan chiqibdi tarjima qilinishini. Masalan, Imom Molik va undan boshqalar o'zini kitobiga jamlashlikdan qaytardi deganda, degan joyini o'tib ketgan edilar. Ibn Taymiyani Imom Molikdan shunaqa o'zini kitobiga hammani jamlashlikni so'raganda amir yo'q degan edi. Ya'ni kenglik bo'lsin uchun, boshqa ijtihodlarni ham olinsin uchun degan o'rinda keltirilgan edi bu. Demak, avvalo deyaptilar, bu yerda zikr qilingan ixtilof, kenglik degan ixtilof va rahmat deb nazarda tutilgan ixtilof, bu na oyat na hadisga teskari bo'lmagan ixtilof. Ya'ni na oyat kelgan bu masalada, na hadis kelgan, balki ulamolarni ijtihodi va raylariga taalluqli bo'lgan ixtilof edi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, biron bir masalada bir olimni rayi turibdi va shu masalada nas, ya'ni hujjat keldi Alloh va Rasulidan, bu joyda bu ixtilofni oyatga teskari bo'lgan rayni, oyatga yoki hadisga teskari bo'lgan rayni, ijtihodni, fikrni qanday qilib rahmat deb atash mumkin? U oyatga teskari, oyatga xilof, ana shu xiloflikni rahmat deb atash mumkinmi deydi. Ixtilof rahmat degan joyida oyatga teskari bo'lgan ray qanaqa qilib rahmat bo'lishi mumkin deydilar. Balki bu yerda rahmat, kenglik degan ixtilof
شو اختلاف کی اون نه آیت کیگن و مسئله گن نه حدیث کیگن بلکه بو علمالرن اوزارا رایلره اوزارا اجتهادلره خلاص انا اوشانه کینگلیگ رحمت دم نظرده سترنگن دم ایتمس لیکن شو اورنده یم کشی خاخلگنن تنلورسن دمیمز بز باشقه بر مناسبتلرده شو حقیده سورالگنده او شیرده اعتباد کنده کی shunda qaysi birini oladi degan savolga biz aytamizki o'ziga yengil bo'lganini demaymiz chunki bu bilan kishi havoyi nafsiga ergashib ketishligi boshlanishi mumkin ana shuni havoyi nafsiga ergashib ketishligini oldini olishlik uchun biz aytamizki qalbi taskin topganini yengil bo'lganini emas qalbi uni qabul qilgani va taskin topganini oladi deb aytamiz mana shu fatvolarni ijtihodlarni ichidan bu qaysi ijtihod fatvo ixtiloflaridir qaysiki u masalada na oyat na hadis ochiqchasiga kelmagan balki ray va ijtihodlar bo'lgan ana shu ixtiloflar haqida shayx al-islom ibn taymiya gapirayotdilar deydilar إذا كان إذن هذا الخلاف يخالف نصا أولا لا يجوز اتباعه وثانيا لا نبدع القائل بخلاف النص وإن كنا نقول إن قوله بدعة وأنا أفرق بين أن نقول فلان وقع في الكفر وفلان كفر demak avvalo bordi-yu biron bir xilofni ko'rsak u oyatga xilof kelsa hadisga xilof kelsa unga ergashilmaydi deb aytamiz balki oyat va hadisga ergashiladi deymiz va bordi-yu shunaqangi holatni ko'rsak biron bir olimni oyatga yoki hadisga teskari gapirgan gapini ko'rsak biz uni bid'atchi demaymiz u olimni garchi uni so'zini bid'at desak ham bu so'z bid'at desak ham bu so'zni aytgan odamni bid'atchi demaymiz deydilar chunki doimo man farqlab kelganman deydilar palonchi kufr ishni qildi deyishlik bilan va palonchi kofir bo'ldi deyishligini o'rtasini doim ajratib kelganman farqlab kelganman deydilar kufr ishni qildi bilan kofir bo'ldini o'rtasida farq bor deydilar xuddi shunga o'xshab bid'at so'zini aytdi bilan bid'atchini o'rtasida farq bor deydilar kazalika wa fulan waqa fil bid'a wa fulan mubtadi' la li'annani afham wa ukarrir ala masami'akum hatta ma tansu ajmati وأربانيتي فأقول فلان مبتدع مش معنى وقع في بدعة هو من شأنه أنه يبتدع مبتدع اسم فاعل هذا كما لو قلنا فلان عادل مش معنى عادل مرة واحدة في حياته فأخذ هذا الاسم الفاعل فقيل فيه عادل وإلى آخره فالقصد أنا أقول أن المجتهد قد يقع في البدعة ولا شك لكن لا ألومه بها ولا أطلق عليه اسم مبتدع هذا فيما إذا خالف نصا أما بدعة هو من شأنه أنه يبتدع مبتدعه وثانيا لا نبدع القائل بخلاف النص وإن كنا نقول إن قوله بدعة وأنا أفرق بين أن نقول فلان وقع في الكفر وفلان كفر كذلك فلان وقع في البدعة وفلان مبتدع لأنني أفهم وأكرر على مسامعكم حتى ما تنسوا أجمتي وأربانيتي فأقول فلان مبتدع مش معنى وقع في بدعة هو من شأنه أنه يبتدع مبتدع اسم فاعل هذا كما لو قلنا فلان عادل مش معنى عدل مرة واحدة في حياته
فأخذ هذا الاسم الفاعل فقيل فيه عادل وإلى آخره. فالقصد أنا أقول أن المجتهد قد يقع في البدعة ولا شك، لكن لا ألومه بها ولا أطلق عليه اسم مبتدع، هذا فيما إذا خالف نصا. خب دمك بدعت بلان بدعت قلد بلان بدعت چنا ارتسنا اجرت شكرك. من سوزم تكرار و تكرار ايتمن كي من علباني لگبنن در sizlarga qolsin bu narsa deydilar. Takror va takror sizlarni quloqlaringizga yetkazmoqchimanki, deydilar. Bid'atchi bilan bid'atni o'rtasini ajratinglar. Bid'atchi degani bu ismi fa'il deydilar. Doim bid'at qilib yuradigan yoki bid'at kirg'izadigan odamga aytilinadi. Bid'atdi. Xuddi olim degan so'z masalan bu bitta narsani bilib qolganligi uchun olim emas, ikkita narsani bilib qolganligi uchun olim emas, balki ko'p narsalarni bilvergani bilvurganligi uchun bu ismni oladi, olim degan ismni. Xuddi shuningdek ham bid'atchi bitta bid'at qilganligi bilan, ikkita bid'at qilganligi bilan bid'atchi bo'lmaydi, balki doimiy ravishda bid'at qilishligi yoki bid'at kirg'izishligi bilan bid'atchi degan nomni oladi. Bu bid'at bilib qo'yinglarki, shak shubha yo'q, mujtahidlar ham ba'zida bid'atlarga kirib qoladi. Bu bo'ladigan ish. Ya'ni mujtahidlardan ham bid'at masalan bo'lib qolishligi mumkin. Lekin men hech qachon o'sha mujtahid bid'atga kirib qolsa, uni bid'atchiga chiqarib qo'ymayman. Kirib qolganligi uchun, shu bid'at qilib qo'yganligi uchun agar bid'atni joriy qilsa yoki doimiy ravishda bid'at qiladigan bo'lsa, undagina u bid'atchi degan nomni olishi mumkin bo'ladi dedilar. Amma iza lam yakun hunaka ayy nass wa kana al-ijtihad mabdunan li kull al-mutakhalifin ha'ula fa ana a'taqid annu al-kalam bi hadha al-qayd fi mahallihi. Demak bu yerda biz nazar tutayotgan bid'at, bid'atchi degan so'zlarimiz agar shu masalada ochiq hujjat kelgan bo'lsa va shu hujjatga xilof ish bo'lgan bo'lsa, u bid'at bo'ladi. Va bordi-yu deydilar, biron bir masalada ochiq oyat va hadis, ochiq hujjat kelmagan bo'lsa va u yerda ray va ijtihodlarga taalluqli masala bo'ladigan bo'lsa, o'ylaymanki bu Shayxul Islomning so'zlari joyida aytilgan. Aynan ana shunaqangi o'ringa ishlatilinadigan so'z deb o'ylayman dedilar. Lam Umar ibn Abdulaziz. Ayna. Fi mahallihi. Na. Ya'ni Shayxul Islom naql qilgan Umar ibn Abdulazizning so'zlarini nazarda tutyaptilar. Umar ibn Abdulazizning so'zlari juda ham o'rinli so'z. Lekin qaysi o'rinda oyat hadis kelmagan va ijtihod va raylarga taalluqli bo'lgan o'rinda azotdilar. Amma ta'mimuhu kama yaf'al qalil bid'a fa'lan walladhina yu'aridhuna as-sunan bi mithl hadhihi al-ikhtilafat wa yuriduna 'alayha al-hadith alladhi ta'rif annahu da'if wa la asla lahu ikhtilafu ummati rahma. محل هذا الحديث لو صح هنا. اما عمر ابن عبد العزيزنين bu so'zlarini ommaviy hamma bidatlarga ishlatish, ommaviy hamma ixtiloflarga ishlatishga keladigan bo'lsak, u uni o'rnamas deb aytamiz. Buni ahli bidatlar qilishadi shunaqangi ishni, hamma ixtiloflarga bu Umar ibn Abdulazizning so'zini keltirishadi. Hatto shunaqangi ixtiloflarga, oyat hadislariga tizkari ishlar qila turib, unga xilof ishlar qila turib, haligi zaif bo'lgan, umuman asli bo'lmagan hadisni hujjat qilib keltirishadi. Ixtilofi ummati rahmatun deb, ya'ni ummatimni ixtilof va rahmat degan hadis, asli bo'lmagan hadisni, tegi yo'q bu hadisni, shu hadisni aytishadi. Bordi shu hadis sahih bo'lgan deydi, uni o'rni mana biz aytgan joyda edi. Ya'ni oyat hadis kelmagan,
ixtiloflar, raylarning ixtilofi bo'ladigan joyda edi deydilar. نعم محل هذا الحديث لو صح هنا في مسألة اجتهادية ليس فيها نص خالف فيها أحد المجتهدين هذا النص هذا بارك الله فيك وفيكم من ناحية هذا الأثر شيخنا تذكر شيئا من الكلام على صحته لا والله ما أذكر لكن أذكر أن هذا مروي في كتاب جامع العلم لابن عبد البر بيان العلم وفضله أي نعم بارك الله demak sizni aytishingizcha demak bu yerda nazarda tutilgan ixtilof biron bir nas kelmagan ya'ni biron bir hujjat kelmagan o'rniga ixtilof shunaqami deb so'raldi Sheyx Alboniy hazrati va ikkinchi savol Sheyx bu so'zlarning sahihligi haqida biron bir narsa esingizga kelyaptimi to'g'rimi bu so'zlar sahihmi desa yo'q men bu so'zlarni hozir yaxshi islomiyatimdan menimcha bu so'zlar Ibn Abdulbarni jomiyalarida kelgan bo'lish kerak bu so'zlar deb aytayotdilar. Assalomu alaykum. La nashqa alaykum. Ala wa sahla. Allah yahfazkum kull su. Barakallahu fiik. Sheikhna huna ya'ni ba'd ash-shabab fi fatra min al-fatarat wa rubbama ya'ni tatakarrar fi ba'd al-buldan. يرون يعني إذا رأوا الرجل يشرب الخمر في الشارع يضربونه ويأخذونه ويقومون عليه الحد هم أنفسهم فإذا رأوا رجل يفعل شيئا يقول إقامة الحدود وهذا أمر لا ارتباط لا بأمير حتى لو سلمنا بأنه يرتبط بأمير الأمير نفسه معطل لهذه الحدود فنحن نقيم أمر الله واتقوا الله ما استطعتم إيش نصيحتكم للشباب في هذا الباب خاب شيخ sizga og'irlik qilib qo'ymaylik. Yana bir savolimiz bor edi. Ba'zida ba'zi bir shaharlarda, ba'zi bir davlatlarda birodarlar bor ekan. Birodarlar agar ko'chada aroq ichib olgan odamni ko'rsa, aroq ichib olgan mast odamni ko'rsa, uni do'pposlashar ekan, tutib olib urishar ekan va aytishar ekanki, biz shar'iy hadni, shariat belgilangan hadni unga joriy qilamiz deyishar ekan. Bordi-yu mana shunaqangi holat bo'lsa, shariat biron bir had belgilagan bo'lsa, bu hadni sulton qilish kerak. Bordi-yu sulton bu narsani qilmaydigan bo'lsa, biz o'zimiz qilamiz bu ishni. Allohning quyidagi oyatiga binoan fattaqulloh mustata'tum Allohdan qo'linglardan kelgancha taqvo qilinglar degan oyatiga binoan biz o'zimiz bu hadni joriy qilamiz deyshar ekan. Shu yoshlarga nima narsani nasihat qilasiz degan savol bo'ldi. Tana ma'ri ma sabaqan tafallamna fi mithl hadhihi al-qadiyya wa dhakarna ibn Taymiyyah wa annahu kana yuqim hadhihi al-hudud adhanna annahu fi ba'd al-majalis ja'at hadhihi al-munasabah وخلاصة الكلام الذي أذكره أنه يختلف الأمر بين عصر وعصر نعم قد ذكرتموها طيب يختلف الأمر بين عصر وعصر وبين حاكم وآخر بين أن يكون الحاكم يسره أو على الأقل يسمح لبعض أهل العلم بأن يتولى إقامة الحدود وقلنا يومئذ فيما أظن من أجل ذلك كانت القضاة وكان المفتون لأن الحاكم الواحد الراعي الأول لا يمكنه أن يقيم هذه الحدود فهو يجيب منابه القضاة والمفتين وشبه ذلك فإذا وجد هناك مثل شيخ الإسلام ابن تيمية ينفذ الحدود والحاكم لا يقف حجر عثرة في طريقه بل قد يدعمه ويؤيده ويبارك له سعيه فهذا نعم ما هو يكون أما إن كان الأمر على خلاف ذلك فنحن نقول في هذه المناسبة إقامة الحدود للحاكم وليس للفرد والأفراد لأنه في الحقيقة التوسع في هذه الإقامة قد يوجد فتنة خاصة فيما إذا قتل شخص ولو خطأ وأريد إقامة الحد على هذا القاتل فضلا أما إذا كان قاتل عمد
فهنا تضل الأهواء ولا يستطيعون أن يتأنوا وأن يتحققوا هل كان القتل عمدا هل كان خطأ، فتزداد الفتن بين القبائل، خاصة إذا كان هناك عشائر متعادية متباغضة، فيستمر الفأر بين القبائل ربما قرون كثيرة وبعيدة وطويلة. لذلك فالأصل في إقامة الحدود هم للحكام، إلا في حالة من الحالات التي لا يترتب منها فساد بين الحاكم والمحكوم من جهة، وفساد بين المحكومين أنفسهم من جهة أخرى. شو مناسبات بلان بو سوال مناسبات بلان بالمادم أولن إسلابو تيغمي يوغما شيخ الإسلام بعض أورالرد شنا قنجة حدلرن جاري قلردلر أزلان زمانلرد. خب شيخ الإسلام بو حتى حركاتلر بلان خوزرق بو ياشلاني حتى حركاتن أورتستك فرق منمچ ديلا زمان دا ديلا زمان نا زمان بلان o'rtasida farq bor deydilar. Ya'ni asr bilan asrni o'rtasida farq bor. Aytaylik, xosatan amir nihoyatda katta bir davlatga boshliq bo'ladi va u har bir shaxsga had belgilamaydi qilinayotgan jinoyatlarga va shuning uchun uning noiblari, qozilar, hokimlar va katta olimlar o'sha joylarda o'sha hadlarni joriy qilishardi. Masalan, Shayx al-Islomga o'xshagan bir olim bo'lsa, o'sha joyda va u had joriy qiladigan bo'lsa, u hadni belgilaydigan bo'lsa, o'sha joyning hokimi, amiri unga qarshi bo'lmasa, balki uni qilgan ishidan xursand bo'lsa yoki unga ruxsat berilgan bo'lsa, xuddi Ibn Taymiyaga o'xshab, u holatda u olim u narsani qilishligi bo'ladi deb aytaman. Ammo buni aksi bo'lsa, ya'ni bular had belgilashligi bilan, had joriy qilishligi bilan hokim bundan norozi bo'ladigan bo'lsa, ularga qarshi bo'ladigan bo'lsa, ularga ruxsat bermaydigan bo'lsa, u holatda biz aytamizki, had urishlik, had belgilashlik hokimning ishi deymiz. Demak, ikkita narsani e'tiborga olish kerak deydilar. Biri hokim bilan had joriy qotganlar o'rtasi fasod bo'lmasligi kerak va ikkinchisi mahkumlarni ikkalasini o'zaro o'rtasida kelishmovchiliklar, fitnalar bo'lib ketmasligi kerak. Ba'zida bir kishini xatoan o'ldirib qo'yilgan bo'lsa, biz uni jazolaymiz, had belgilaymiz deb turib, unga agarda o'lim hadini qilishadigan bo'lsa yoki bo'lmasan ataylab odam o'ldirgan odam uni o'ldiramiz deb uni o'ldirishadigan bo'lsa, ayniqsa bu bir-birini yomon ko'rgan oilalar o'rtasida, qabilalar o'rtasida bo'ladigan bo'lsa, bu qonlar to'kilishligiga, katta-katta fitnalar bo'lib ketishligiga olib keladi deydilar. Shuning uchun bunaqanga had masalasi asli hokimniki. Bordi-yu, hokim unga qarshi bo'lmasa, balki qo'llab-quvvatlasa, xursand bo'lsa, ruxsat bersa, u holda mumkin, aks holda bunaqangi ishlarni qilmaslik kerak deydilar. Mashalloh. Ba'zi shabab shayxlar fi ba'zi jamoat qulul masalan, idza kana an-nas kuffaran, fa yajuz lana an nakhudha amwalahum, yajuz lana an nakhudha sayaratahum, yanzil ar-rajul yuqif sayaratahu li yashtari shay'an, yarkabu sayaratahu wa yamshi. ويقول هؤلاء كفار والكافر يعني محارب سواء كان محاربا هؤلاء ولا سيما البلاد الإسلامية التي يأتيها من يعني الذين يقال عليهم أهل السياحة وغير ذلك. يقول هؤلاء يعني يجون يفسدون في الأرض ويفسدون في البلاد ويعني يستعمل معهم هذه الأشياء، إذا وجد فرصة ممكن أن يقتلهم أو ممكن مثلا أن يسرق سيارته أو يسرق ماله أو يفعل أي شيء، هل هذه الأشياء يعني جائزة في الشريعة؟ البتة لا يجوز. Xo'p, sheyx, yana boshqa bir savol. Ba'zi bir birodarlarimiz, ba'zi jamoatlarga mansub bo'lgan birodarlarimiz kofirni moli bizga halol deb aytishadi. Va masalan, uni molini o'g'irlashlik, molini olib qo'yishlik mumkin deyishadi. Aytaylik,
ماشینه کیسده دوکان چه کرب کیسه اونو ماشینه سن اغلب کیش شده بیم ولال اغلب کیش ممکن کافر مال ندی شده گرچه او سیاه خدشه مه توریست مه باشکه مه اونو فرقی یک بو کافر لگن اوزی کفایه کافر مه دمی بز اولارگه خرش کورشمز کرک بز کورشده یعن آدم لگه اولا بزگه خرش کورشده بله یه ریزده سیاه خد خلی بیرشده یه ریزده فساد خلی شود بزه اولان مالاری و جانلار بزلر چون حلال دیشده hatto fursat topsak ularni o'ldirsak ham bo'ladi, mol-mulkini o'g'irlabmi yoki boshqa yo'l bilan olib qo'ysak ham bo'ladi degan gaplarni gapirishadi. Aytingchi, ularni qilishayotgan mana shu ishlari yoki aytayotgan mana shu gaplari islom shariatida mumkinmi degan savolni berildi. Sheyx albatta la yajuz dedilar. Albatta mumkin emas, joiz emas dedilar. Nima kelganini endi aytadilar. أولا أن هؤلاء صحيح كفار وأفسدوا في الأرض واستعمروا البلاد وإلى آخره، لكن مع الأسف هم يدخلون بلادنا بأمان من الحكام هؤلاء الظلمة، وحينئذ فهؤلاء يدخلون في قسم المعاهدين، لأنه لا يخفاكم أن الكفار عند الفقهاء ينقسمون إلى ثلاث أقسام. Xo'p, birinchidan deydilar, nima uchun mumkin emasligi. Bu kofirlar garchi yer yuzining ko'p qismini egallashgan bo'lsa ham, garchi yer yuzining ko'p qismlarida sayr qilib yurishadigan bo'lsa ham, lekin ular bizning yurtlarimizga, islom yurtlariga kirishayotgan paytida hokimlarning ruxsati bilan kirishadi. Musulmon hokimlarini ruxsati bilan. Demak, ruxsat bilan kirganlaridan keyin ular omonda bo'lishliklari kerak. Musulmon hokimlari ularga omonlik beradi. Kirishga ruxsat beradi, natijada ular omonlik olishadi va ular ahdlashgan kofirlar qismiga kirib ketadilar. Shu o'rinda musulmonlarning yurtiga kirayotgan kofirlar ahdlashgan kofirlar qismiga kiradilar. Ma'lumki, kofirlarni ulamolar 3 qismga bo'ladilar. محاربين ومعاهدين وذميين ورشلديان كافرلر أخلاشلنجان كافرلر وذميلر نمك كافرلر 3 قسم نبولن هذا ورشلديان كافرلر أخلاشلنجان كافرلر وذميلر مع الأسف لم يبقى ذميون هنا، إنما مثل ما لداك التركي هبسي برابر صار مواطنين لا فرق بين مسلم بين كافر، وهذا من جملة تحوير الألفاظ لإضاعة التمسك بالدين والتحمس لأحكام الدين. مواطن، لا تقول نصراني لا تقول يهودي، لا فرق. وهذه كلمة نصرانية، شو بيقولوا؟ الدين لله والوطن للجميع، ما لله لله ولا ما لقيصر لقيصر. نعم، الله أكبر. أفسوس كيدي الله حاضر كي كنا زميلار قمدا زميلار قمدا بلكي ترك تلدا ايتكاندك حبس برابر دادلار، همس برابر، مسلمانم کافرم برابر تین خوقلی برخلی شبی روشد او مسلمان مو یوم کافر مو مسلمان مو پرقی یک دولت ده تین خوقلی برابر یورد همس اصوص کی زمیلر قامد یعنی مسلمان نه حرمت بلن کافر لن حرمت برخل بولد نیل تحوير الألفاظ لإضاعة التمسك بالدين والتحمس لأحكام الدين. مواطن، لا تقول نصراني
لا تقول يهودي، لا فرق. وهذه كلمة نصرانية، شو بيقولوا؟ الدين لله والوطن للجميع. ما لله لله، ولا ما لقيصر لقيصر. Hatto nasroniy, yahudiy degan, musulmon degan iboralarni ishlatishlik qolmadi musulmon yurtlarida, balki hammasi bir xil ko'riladigan bo'ldi. Bu yahudiy va nasroniy degan gaplarni gapiradi. Bu nasroniylarning bir gapiga o'xshaydi. Din xudoniki, vatan hammaniki degandek. Din xudoniki, vatan hammaniki. Yoki bo'lmasa Allohniki, Allohniki, Qaysarniki, Qaysarniki. Qaysar deb, ya'ni podshoni nazarda turilmoqda. Allohniki, Allohniki, podshoniki, podshoniki. Alloh akbar. Mana shunaqangi holatda musulmonlar hozir deydilar. Alloh akbar. Nasraniya yutabiquna ala muslimin bimisli hadhihi al-alfaz. Al-muhim zimmiyun al-yawm la yujad, innama muwasilun. Allohu akbar deydilar. Musulmonlar o'zlarini mana shunaqangi so'zlarini nasroniylar o'zlarini mana shunaqangi so'zlarini, shiorlarini musulmonlarga tatbiq qilishadi. Demak, din xudoniki, vatan hammaniki. Muhimi deydilar, zimmiylar qolmadi. Musulmonlarning yurtida zimmiylar hozir yo'q. Lakin yujad al-an wa'ahadun. اتفاقات تقام مع الأسف بين الحكام المسلمين وبين هؤلاء المحاربين، فما دام أنهم دخلوا بلادنا بأمان فلا يجوز لنا أن نغدر بهم، لا في مالهم ولا في أعراضهم ولا في شيء مما يضرهم. وهنا يأتي قوله عليه الصلاة والسلام: من قتل معاهدا في كنهه لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها لتوجد مسيرة مئة عام. معاهدا في كنهه في أمانه لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها لتوجد من مسيرة مئة عام. زميلر قمد لكن ahdlashgan, ahdlashilingan kofirlar bor. Ya'ni urushiladigan kofirlar tomonidan va musulmon hokimlari tomonidan ahdlashuv bo'ladi. Va ana shu ahdlashuv orqali o'sha kofirlar musulmon yurtiga omonat bilan, omonda bo'lib kirishadi. U holda biz ularni na moliga, na joniga, na bir nomusiga zarar yetkazmasligimiz kerak bo'ladi. Amonda, omonlik bergandan keyin musulmon hokimlar biz ularga zarar yetkazolmaymiz. Ana shu joyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari yodga olinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: kim ahdlashilingan kofirni o'ldirsa, unga omonlik berilgan kofirni o'ldirsa, jannatni hidini ham topmaydi. Jannatning hidi esa 100 yil lik masofadan kelib turadi dedilar. 100 yillik masofadan kelib turadi. Kim ahdlashilingan kofirni o'ldirsa, ana shu hidni, jannatni hidini topmaydi dedilar. Ana yuzi bi'tida va hada ma'al asaf fushul misbari nazariya bayna kathir min afraj almuslimin al-yawm sababuhu ya'udu ila fatayn. فيما أرى الآفة الأولى هو الجهل بأحكام الدين، الآفة الثانية غلبة مادية على المسلمين حيث أنهم أصبحوا لا يحرمون ولا يحللون عمليا، ولذلك كثرت عندنا البنوك الربوية. ذلك لأن همهم جمع المال كما قال عليه الصلاة والسلام: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالذرع
وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. التباين الأين فاشن في بعض البلاد ولا يحللون من قتل معاهدا في كنهه لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها لتوجد مسيرة مئة عام. معاهدا في كنهه في أمانه لم يرح رائحة الجنة وإن ريحها لتوجد من مسيرة مئة عام. فلا يجوز الاعتداء، وهذا مع الأسف فشول مثل هذه النظرية بين كثير من أفراد المسلمين اليوم، سببه يعود إلى آفتين فيما أرى. الآفة الأولى هو الجهل بأحكام الدين، الآفة الثانية غلبة المادية على المسلمين، حيث أنهم أصبحوا لا يحرمون ولا يحللون عمليا، ولذلك كثرت عندنا البنوك الربوية. دمك مسلمان لارنا كوب مسلمان لارنين مشرقنگ خالد كتشنك لارجا من اوليمن اكتا آفات سبب ikki ofat bu bunaqangi ishlarga sabab. Biri, dinning ahkomlarini yaxshi bilmasliklari, din ahkomlarini yaxshi tushunmasliklari, bilmasliklari bo'lsa, ikkinchisi esa musulmonlar ustidan moddiyat g'olib kelganligi, ma'naviyat emas, balki moddiyat g'olib kelganligi, balki ular halol va harom sanamasdan moddiyatni ketidan ergashganliklari, shuning uchun ham hozirgi kunda ribo uylari ko'payib ketganligi, musulmonlar ribolar bilan shug'ullanayotganligini ko'ramiz deydilar. Zalika li'anna hammahum jam'ul mal kama qala alayhi as-salatu was-salam ila tabayatun bil-ayna wa akhadtum aznab al-baqar ورضيتم بالذرع وتركتم الجهاد في سبيل الله سلط الله عليكم ذلا لا ينزع عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. التبايع بالعين فاشن في بعض البلاد الإسلامية، وبفتاوى من بعض العلماء، لا نتحدث الآن عن الربا المكشوف وإنما عن العين. ما سبب هذا الربا غير المكشوف فضلا عن الربا المكشوف؟ هو حب الدنيا وكراهية الموت، كما جاء في الحديث الصحيح الآخر. هو قول عليه السلام: ستداعى عليكم الأمم. دمك مسلم الله نستجى مادية غالب كيان لقدان مخالط لار Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganidilar: agar bir-biringlar bilan ayna savdosini qilsanglar va ekinzorlarga rozi bo'lib qolsanglar, sigirlaringlarni dumini ushlab olsanglar va fi sabilillah jihonni tark qilsanglar, Alloh ustingizlarga xorlikni keltirib qo'yadi. Bu xorlikni sizlardan ko'tarmaydi to diningizga qaytmaguninglarcha, deganidilar. Ayna savdosi ba'zi davlatlarda mavjud. Ya'ni ayna degani yashirincha ribo qilishlik. Riboni mumkinmas bo'lgan riboni boshqacha aylanib o'tishlikni ayna savdosi deydi. Bir-biringlar bilan ayna savdosini qilsanglar, ya'ni ko'rinishdan savdoga o'xshaydi-yu, aslida tagida ribo yotgan bo'ladi. Riboni ko'rinishinagina o'zgartirishadi, lekin mohiyati ribo bo'lib qolaveradigan savdo. Bu nafaqat oddiy musulmonlar tomonidan bunaqangi ayna savdosini qilinyapti, balki olimlari tomonidan fatvolar berilyapti shunaqangi ayna savdolariga. Ammo ochiqchasiga bo'ladigan ribolar haqida gapirmasak ham bo'ladi. Ochiqchasiga ham ribolar bo'lib yotibdi hamma yerda deydilar. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam
Bunda boshqa hadislarda aytilganidek, musulmonlarning boshiga bunday holatdan tushishligidan sabab dunyoni yaxshi ko'rishlik va o'limni yomon ko'rishlikdan. Bu hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deydilar. كما تدعى الأكلة إلى قصعتها قالوا أو من قلة نحن يومئذ يا رسول الله قال لا أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل ولا ينزعن الله الرهبة من صدور عدوكم ولا يقذفن في قلوبكم الوهن قالوا وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu hadisda shunday dedilar. Hali bir kun keladi, dushmanlar xuddi yirtqich hayvonlar o'z ovqatiga tashlangani kabi sizlarga tashlanadi dedilar. Shunda sahobalar, ya Rasululloh, o'sha kuni biz kamchilik bo'lamizmi? Deganda, kamchilik bo'lganligimiz uchun bizga shunaqa tashlanishadimi degan. Yo'q dedilar. Sizlar u paytda juda ham ko'p bo'lasizlar. Lekin selni ko'piga kabi pok bo'lasizlar dedilar. Alloh o'sha paytda dushmanlaringizning qalbidan qo'rquvni oladi va sizlarning qalbingizga vahnni soladi dedilar. Vahn nima ya Rasululloh deb so'rashdi. Dunyoni yaxshi ko'rishlik o'limni yomon ko'rishlik dedilar. فحب الدنيا هو السبب الثاني الذي يحمل هؤلاء الشباب على استحلال هؤلاء الكفار الذين يدخلون بلاد المسلمين باتفاق وبمعاهدة بينهم وبين الحكام. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, qalblarida dunyoga bo'lgan muhabbatlari bo'lganligi uchun ham ana shu yoshlar o'zlariga bu kofirlarni mollarini halol qilib olishadi. Dunyoga bo'lgan muhabbatlaridan, u dindan emas, balki dunyoga qiziqqanliklaridan. Vaholanki bu kofirlar musulmon hokimlar bilan shartlashgan holatda, ulardan omonlik olgan holatda ularni yurtiga kiradilar. Lakin al-amr wasala ila ma huwa akhtar min zalik. Innahum yastahilluna mal ad-dawla al-hakima fi baladihim wa huwa hakim ma qila fi shanihi wa minhum wa fihim ala had qawli mathal al-ammi الشوري دود الخل منه فيه فعلما يسرقون الكهرباء ويسرقون المياه وما شابه ذلك أنه مال الدولة حلال ular bu chegarada ham to'xtashmadi bu yoshlar balki ish undan-da xatarliroq bo'lib ketdi ular kofirlarning molini o'zlariga halol qilishlik uyoqda tursin endi o'zlari yashayotgan yurtlarida musulmon hokimlarni ham mollarini o'zlariga halol qilib olishadi. Va mana shunaqangi da'vo bilan bu hokimlar haqida nima-nima gaplar gapirib tashalmaydi. Kofir, munofiq, u bu qancha-qancha gaplar gapiriladi. Yahudiy yu boshqa yu. Maqsad nima? Maqsad uni molini halol qilib olishlik. Va natijada svetlarni o'g'irlashadi, suvlarni o'g'irlashadi. Va undan boshqa bo'lgan narsalarni o'g'irlashadi va aytishadiki, davlatni moli halol deyishadi. Mal ad-dawla huwa malak wa mal fulan fulan laysa ad-dawla mal, fa hiya amwaluna nahnu. Fa anta hina tasriq min ad-dawla ma tasriq min ra'is ad-dawla, wa innama min majmu' afrad ash-sha'b الذين يحكمهم هذا الحاكم المسلم ولو كان مسلما جغرافيا. دولتنا مالا حلال مش. هي دولتنا مالا بوميدة. بو دولتنا مالا مانا مالا. سانا مالين. سانجا اخشيجن منجا اخشيجن باشقا انسانلارنا مالا.
bu davlat raisini moli emas, bu hammamizning molimiz. Sen bu moldan o'g'irlayotgan paytingda davlat raisini molini o'g'irlamaysan, balki o'zingga o'xshagan, menga o'xshagan boshqa insonlarning molini o'g'irlaysan, deyaptilar. Hammamizning molimiz, shuning uchun sen o'g'irlayotganda hammamizning molimizdan o'g'irlaysan, deyaptilar. To'g'ridan to'g'ri davlat raisini molini o'g'irlamaysan. Garchi bu davlat bu rais deyaptilar, sen menga o'xshagan musulmonlarni ustiga hokim bo'lib o'tiribdi. Boring ana geografik tomondan musulmon bo'lsin u. Ya'ni masalan O'zbekiston musulmon davlat, boshqa joy musulmon davlat deb ajratilganda, geografik ajratilganda musulmon deb ajratilgan hokim bo'lsa ham, bu hokim sen bilan mana molimni ustiga o'tirib olgan. Sen o'zimizning molimizni o'g'irlayapsan deb aytamiz deydi. وبهذا القدر كفاية إن شاء الله. طبعا يعني لازلنا في السؤال هذا شيخنا، لهل الحكم يتغير حفظكم الله لو كان الحاكم قد بلغ الكفر الاعتقادي وأدخل هؤلاء بعهد وأمان، هل الحكم يتغير؟ ما يتغير، لأنه سيترتب وراء ذلك مفاسد أخرى. شيخنا يعني الحمد لله. نعم. طيب واضح، لأنه سترتب على ذلك مفاسد أخرى. نعم. ليس من باب الإنعام، أي نعم، من باب النفس. نعم. الآن لما الحمد لله سمعت جوابكم، وخاصة فيما يتصل بالثار القبلي وفيما يتصل الآن بالكهرباء والمياه والذي يفعله الشباب، يعني كهذا في الكتاب مسطورة الحمد لله. ذكرت الذين يرمون أهل العلم الكبار بأنهم لا يعرفون واقع الأمة، الله، وأنهم يعيشون في بعض الأشياء، يأخذوا منهم فتاوى معينة فيما يتصل بأحكام شرعية، أما فيما يتصل بأمراض الأمة وأحكامها وواقعها وكذا وكذا فلا يؤخذ منهم هذا الشيء. الله المستعان، الله المستعان. كم يجورون وكم يظلمون، ولكن نسأل الله أن يهدينا وإياهم ويرضانا ويرضى الجميع. Shu joyda shayx imomasan to'xtaymiz savol javobdan deganlarda. Shayx, mana shu masalaga taalluqli bo'lgan bir narsani so'ramoqchi edim. Mana aytdikki, hokim agar musulmon bo'lib unga omonlik berib kirgizgan bo'lsa mumkin emas deb bordi-yu, bu hokim e'tiqodiy jihatdan kofir bo'lgan bo'lsa, ya'ni e'tiqod jihatdan kofir bo'lgan bo'lsa, hukm o'zgaradimi? U omonlik bergan bo'lsa, u ruxsat bergan bo'lsa, hukm o'zgaradimi dedi Sheyx Alboniy. Yo'q dedilar. Nega dedi? Chunki buni orqasida boshqa fasodlar bor dedilar. Ha dedi. Demak, bitta ularni o'ldirish, molini talon-toroj qilish mumkin emas, orqasida turgan kelib chiqadigan fasodlardan dedi. Ha dedilar, shunaqa dedilar. Mana alhamdulillah hozir sizdan eshitgan narsalarimizda odamlarni svet o'g'irlashi, suv o'g'irlashi va hokazolarni gapirganingizda biz shu narsani tushundikki, ba'zi bir yoshlar aytishadiki, hozirgi kundagi katta olimlardan hamma narsani olavermaydi. Ular voqelikni yaxshi bilishmaydi. Ulardan muayyan bir hukmlarni olinadi. Ammo ummatni kasali bo'lgan, ummatni dardi bo'lgan narsalar, voqelikka taalluqli bo'lgan narsalarni ulardan olinmaydi degan gaplarni gapirishadi va natijada qanchadan qancha zulm qilishadi, qanchadan qancha noto'g'ri ishlarni qilishadi degan gaplarni Abul Hasan gapirdilar. Sheyx Alboniy bularni tasdiqlab Allohu akbar degan so'zlarni aytib turibdilar. طيب الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. خب شو جايده ولانا شو كنا قلنا مجلس لارا يكون يتت واخر بر بلانا حق لارا دعاء قلب ومجلسنا تختتشت ان شاء الله كينج درس مزده كينج مجلس كينج كنا بغن مجلس dan boshlaymiz. 11-chi kasetani B tomonini 22-chi daqiqasi 20-chi soniyasidan davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.